Qo'qon shahrida geofandlikka qarshi kurash bo'yicha targ'ibot tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Xususan Qo'qon universitetida prezidentimizning O'zbekiston Respublikasida geofandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy aylanmasiga chek qo'yish orqali ularning aholi salomatligi va mamlakatimiz genofondiga salbiy ta'sirini bartaraf etish strategik chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni ijrosi yuzasidan seminar yig'ilishi bo'lib o'tdi. Seminarda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi narkotiklarni nazorat qilish milliy markazi direktori Ravshan Mamatov, Qo'qondagi ta'lim muassasalarining ma'naviyat ishlari bo'yicha mas'ullari, ichki ishlar idoralari, sog'liqni saqlash, mahalla tizimi mutasaddilariga giyohvandlikka qarshi kurash shoyligida idoralararo kompleks targ'ibot tadbirlarini tashkil etish bo'yicha amaliy ko'nikmalar berdi. Giyohvandlik moddasini iste'mol qilishga boshlagandan keyin uzog'i bilan statistika, dunyo statistikasi ham shunaqa, 7 yil ichida bemorlarimizni yo'qotib qo'yamiz. 30 yoshli bemor iste'mol qiladigan bo'lsa, 37 yoshida bu bemor agar iste'molini to'xtatmaydigan bo'lsa, vafot etish bilan tugatadi. Ijtimoiy og'irlashgan bemorlar bilan o'sha psixolog, psixoterapevtlarimiz hushyor hayot tarziga qaytarish uchun ishlar olib borilyapti, dasturlar bor. Mana shunaqa depressiya holatlarida oldini olish maqsadida iste'mol qilayotgan psixotik modda deymiz, psixotik moddasini iste'molini cheklab, bemorlarni hushyor hayot tarziga qaytarish bizning maqsadimiz.